Agarda siz yetarlicha suv ichmasangiz, o'tingizda xuddi shunaqa toshlar paydo bo'ladi. Va undan tashqari sho'r va shirin narsalarni birdaniga iste'mol qilish, kalsiyni noto'g'ri iste'mol qilishdan ham o'tdagi toshlar paydo bo'ladi. Mana, o'tni ko'rib turgan bo'lsa, tosh to'la. Hattoki suv ichsangiz ham zarda bo'ladi, ovqat yaxshi hazm bo'lmaydi. Oshlarda esa qo'yuqatlarni aytmasak ham bo'ladi. Birinchisi noto'g'ri turmush tarzi. Bu yeb turib yotgan insonlarda juda ko'p uchraydi. Bu birinchisi. Ikkinchisi esa tuzli mahsulotlar, sho'r bodring, shunga o'xshagan tuzli narsalar va undan bu ham qurt ham kirib ketadi. Qurt, sho'rta sho'rta qurtlar shimib yuradigan ayollar bor. Qurtni yaxshi ko'radigan ayollar bor. Ularda ham tuz yig'ilib, yig'ilib bu toshga aylanadi. Кристальный toshga aylanadi, xolesterin miqdori toshlarga aylanadi. Bular esa organizmdan so'rilishi qiyin, hatto hazm qilish sistemasini buzadi. Uchinchisi esa shokolad, go'sht, ismaloq ko'p yegan taqdiringizda ham o'tingizda tosh hosil bo'ladi. Bu siydik yo'lidagi infeksiyalar zamin yaratib beradi toshlar hosil bo'lishiga. Agarda o'tingizda toshingiz bo'layotgan bo'lsa, doktorlar operatsiya qildirish kerak, 8 million, 9 millionga deyotgan bo'lsa, shoshilmang. Agarda кристальный tosh bo'lmaydigan bo'lsa, xolesterin bilan yig'iladigan toshlar bo'lsa, boshlang'ich darajasiga xudo xohlasa yordam beradi. 8 million, 9 milliondan ko'ra birinchi tabobatdan tabiiy лечение qiling. Tovuqni oshqozoni va 5 xil giyohdan tayyorlangan, O'zbekistonda yagona, boshqa tabiblarda yo'q bo'lgan kichkina tabibning maxsus retsepti. Hozirgi kunda 100 dan oshiq, 200 dan oshiq результат larimiz chiqqan. Mana, Tabobat 08 kanaliga kirsalaring, bemalol ko'rishlaring mumkin. Ushbu narsani toshni so'riltirib, yo'q qilib, organizmni chiqarib yuborishga yordam beradi. Eng asosiysi, приступ bermaydi ichayotganingizda. Toshni turgan joyida siljitmasdan, qo'zitmasdan so'rilishga yordam beradi. Ushbu nomerlarga aloqaga chiqsalar, butun O'zbekiston bo'yicha доставка qilib beramiz. Eng samarali tabiiy usullardan biri.